İkilesi gibi ama konca haber gelme ama karayla. Geplese diye ama. Yes mi kursaçı? Yes hay dedi o zaman bola. Ha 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 kalet. İmona, İmona, ben bu üç aylık kim bizi bitişadı? Baby. Baby. Nima ki sana katlarin bir kaç hap kip koydun? Okey, ben kendini kursaçı, yes mi? Çiz. Kameranı kursa çiz kaladı bu. Gelas bolası muhlet yaptı tipi. Bu maymunca. Okey. Yaptı? Hamaga assalomu alaykum. O'rtalar navbatdagi videomga xush kelibsizlar. Bugun bizda juma va men oldin ham aytganimdek, haftaning har juma kunlari allergiyaga qarshi ukol olgani boraman. Mavsumiy allergiyam bor. Bu haqda video qilganman. Ko'rmaganlar bo'lsa kirib ko'rishligi mumkin. Hozir u yoqdan borib yana lavhala olmayman, chunki uje chiqazganman. Qiziq bo'lmaydi deb o'ylayman. Kechadan beri bizda juda ham chiroyli bo'lib yomg'ir yog'yapti. Havo juda ham salqin, mazza, takoy komfortni havo i sizlarga aytmoqchi bo'lganim, kanalimga ko'rsatayotgan e'tibor, qo'yilayotgan layklar va erimasdan yozilayotgan pozitiv, samimiy, chiroyli kommentariyalar uchun hammalaringizga katta rahmat. Hozir yo'ldan o'tib olay, gapimni davomini aytaman. Bilan birga restoranga borgan videomni kommentariyasida kimdir shunaqa bitta chiroyli izoh yozgan, prem nastroyim rosa ko'tarilib ketdi. To'st kayfiyatimga juda ham ijobiy ta'sir qildi. Ya'ni agar adashmasam mana shunaqa yozilgan edi. Qizlaringiz bilan dugonalaringiz bilan yurganday yurar ekansiz deb. Rosa xursand bo'ldim. Hayotda juda ham ko'p marta dugona qilishga harakat qilganman. Juda ham ko'p do'stlashishga harakat qilganman. O'zimni maqtash emas, lekin men bilan do'stlashganlar, men bilan bordi keldi qilganlar biladi. Do'stlik borasida juda ham sadoqatli odamman. Lekin menga qolganda hech ham o'zimga o'xshagan do'st uchramagan, doim kidirib ketgan, kuydirib ketgan, mana shunaqa bo'lgan. O'shancha o'zimga o'zim so'z berganman, bo'ldi, boshqa hech kim bilan do'stlashmayman deb. I xudo xolasa meni eng sodiq do'stlarim, eng yaqin dugonalarim bu meni ikkita qizim bo'ladi deb o'zimga o'zim nima dedim. Kayfiyatimni ko'targanman, o'zimni o'zim xursand qilganman, mana shunaqa deb o'zimni o'tganman va inshaalloh albatta shunaqa bo'ladi, xudo xohlasa. Qo'yman bu shovqin ekan hozir. O'tib olay. Savol kelgan ekan, Amerikaga qanaqa qilib borib qolgansiz? Shu haqda videoyizda gapiring, iltimos. Keyingi videolaringizni kuzataman va shu javobingizni kutaman deb yozilgan izoh bo'lgan ekan. Oy, avtobus keldi. Amerikaga turmush o'rtog'im orqali kelganman. Okey, to'xtadi avtobus. Hozir gapimni davomini aytaman. Uyga ham kelib oldim. Uydan opa, anaqalar chiqaring, videolar chiqaring, uyingizni ko'rsating, obzor qiling deganlarga, xudo xolasa bir kun bizatchilar shunaqa video ham chiqaraman. Jamunaqa choy qilib ko'rsatadigan
Uyumuz yok, adı uyumuz. Noy biz etilden kızıq bolu degen bolsa sizlarga bir qo'shnaqa video chiqaraman. Bugun Imona bilan Yasminaga mamnaqa un joyib kelgandim. Ichiga mamnaqa aranjvi. Imona olib kelib beramizmi? Un joyining orqasiga tushib qoldi. Ani olib kelib berdim-da. Yes, ko'rsatib berasan hozir bizga. Imona yaxshi ko'radi shunaqa o'g'il bolalarga xos o'yinchoqlarni. Mamnaqa qilib ichiga solinar ekan i uchirar ekan. Rasa yaxshi ko'rib o'ynayapti. Yasminamizga yoqmaydi unchalik. Chunki Yasmin o'yinchoqlarni yaxshi ko'radi. Короче, mana mamnaqa narsa. Xo'jayinimga ham rasa yoqdi. O'zim ham mazza qilib o'ynadim. I ichiga mamini kiydirish kerak. Rasa ko'p edi mana shunaqasi. Imona endi ko'rsatma qiladi. Bular yo'qotib tashladi, nima qildi tushunmadim. İçige soladı. Kursat kanak bir solasın. Evet. Hı hı. Kim ama? Şoşma, şoşma. Oo, okey. Yaşlap kursat bakıcıydım. Şoşma. Hulas uşağını soladı da kim ama knopkasını basadı. İçiş elantıradı da boya ki ana kadar rakçamın demanım. Hulas uçup getirdi o. Resmen azakalı. Oynadık. Hazmenim kursdamızlık. Ben de mamda yakalı bir çeki İmanı bunu basken neyken bu aylanan. İlacı bu su kubra basıp durduk gerek tabi. Yaksa aylanış uçun. Okey. Ve ben bunu da koy varsa. Kaçıştı. Hullas çündüleriz. Maşınakı oyuncu oluşken. Ben de mamda kız küçük çıkışken ta yor. Samakatlada. Yuhu! Tuğumuz. Sagan bo'ladi. Mam bir kelasi tayyor ketishga. Mən bu uyumuzga ən yaxın bolğan Netcoast marketə gəldik. Kir Yasmin yuraqı. Vay, şunaqı soyuq mağazin, vəşik. Soyuqmu? Cold. Okay, gəlinlər. Mən bir oda suşeli bolədi. No, ir tələb qılınğan. Üzəmiz. Mana mən bunu sanki yaxşı durubdu ko'rinishdan. Mana shunaqa kichkina sushi ichalar narxi $9.99 $10. No, xo'jayinim mana shunaqa net ko'rsam. Hozir qizim Yasminani qidirishni qaradi. Ilhom akam mana shunaqa net ko'rsam sushi olib yeyishimga qarshilik qiladilar doim. Chunki magazindagilari unaqa restoranda o'zinikiday mazali emas. Restoranda o'zining specialistlari pishiradi, yaponlar. E, unaqa qilma. Ketik yur. Yes, flower, yur ketik. Ol samokatini. Samokat. Hayda. Magazinda, kстати, samokat bilan kirish mumkin emas. Umid qilaman, bizni haydab chiqazishmaydi. Imona, shoshma. Qizlarim bilan gaplashib, savat olishesman chiqibdi. O'zim bilan paket olib kelib olganman. Okey, yur. Pomidorlarni qaranglar, qanaqa chiroyli. Hidi ham shunaqa zo'r. Ko'p narsa olmayman degandim, no. Ko'kat olmasdan keta olmayman. Bilganlar biladi, ko'katni rosa yaxshi ko'raman. No, ko'katlari juda yoqmayapti ko'rinishi. Qanaqadir. Mana balchiq bo'lib qolgandi. Balchiqqa o'xshab qolgan o'sha.
oturup ana mən biz bir şey ki ara bunları saç koramaş kokattı. O'zbekistonda paytaman mannaqa kishmish uzumlarini yaxshi ko'rardim. Donaksiz bo'ladi-ku. Juda ham yaxshi ko'rardim. Adashmasam narxi 4 dollardanmi, tushunmadim narxiga xullas. Olamiz bundan. Ha, bola, ketib ko'r. Okey, okey, bitta. Sop qo'yman daqa. Astay, mana unaqa qilma, davay ketib ko'ringlar endi. Yogurt olamiz mi? Yes. Yani kızlarım yogurt yaxshi ko'radi. O'ziga mos-xos yogurtlarni tanlashadi. Qaysini olasizlar? Okey, olib bergin. Ola olasan? Imona shoshma. Qara, mana nima qilasan? Birinchi mamini ko'tarib bu yoqqa qo'yasan. Look. Keyin uni olasan. Молодец. Моныге нагиц олышым керек. Нагиц мам бёрда. Кей, моны нагиц. И моны канака джуйс олысан, оген. I like it purple. Окей, оген. I like it purple, I know it's green. Kebab is only $2.99 per pound. Шрэмп is only magazindan chiqib kelganimizga cho'm uzi qorong'i tushibdi. Magazindan to'liq video olmadim sababi men bir kelasi rasa sho'xlik qildim. Xullas bugungi lavhalarimiz shu edi. Bugunimdan sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan lavhalar. Keyingi videoda kommentariyalarda yozilayotgan savollarga javob beraman yana to'liq aniq qilib. Rahmat hammaga e'tibor uchun.